Agar bir narsaga sabr qilsak, qiyinchiliklarga, albatta uni orqasidan o'sha sabrimiz evaziga Alloh taolo bizga boshqa bir yaxshilikni, bir ilohiy bir madadni beradi. Chunki eng bizni qalbimizni larzaga keladigani o'zini qarindoshlari, o'zlarini qavmdoshlari, yaqinlari u zotni inkor qildilar. Qancha ularni qamalga qo'yib qo'ydilar, ular bilan tijoriy ishlarni to'xtatishga, qudaandachilik qilmaslikkacha yuridilar. Hatto mana qancha keyin qiyinchiliklar, Xadicha onamizni olamdan o'tishlari, amaklari Abu Tolibni olamdan o'tishlari, bu Toif voqeasi va hokazolar, o'shini hammasiga payg'ambarimiz alayhissalom sabr qilib turdilar. Hattoki shu darajada bo'lgan ediki, Toifga borganlarida azizlar, Rasulimiz alayhissalomni yosh bolalar va aqlsizlarni qo'liga tosh berib, toshbo'ron qildirib, muborak jismlardan qon oqib turganda Allohga duo qildilar. Jabroil alayhissalom ikkita farishta bilan kelib, bu farishtalar tog'larni boshqarishga muakkal bo'lgan farishtalar, ruxsat bering shu Toifni ustiga tog'larni ko'tarib olib kelib tashlasin dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, yo'q, men ummatiga balo olib keluvchi payg'ambar emasman. Ular bilmasdan qilyapti. Hali bulardan yaxshi hidoyatlik, yaxshi insoflik, diyonatlik zurriyotlar chiqadi deb umid qildilar. Sabr qildilar. Lekin biz azizlar bugun musulmon bo'la turib musulmonni qarg'aymiz. Inson o'zini haqqini talab qilishligi, mavqeini bilishligi yaxshi, lekin qarg'ash, boshqalarga ofat so'rash, boshqalarga balo so'rashlik bu payg'ambarimiz alayhissalom tarbiyasi emas. Ana o'shini orqasidan sabr qildi. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'oni Karimda saizu billah fa inna ma'al usri yusra, ha inna ma'al usri yusra dedi mana. Har qanaqa qiyinchilikning orqasidan bir yengillik bor. Bilingki, sizni hayotingizda bir qiyinchilik kelyapti. Qanaqadir qiyinchilikka uchrayapmiz. Mana shu oyatga muvofiq sabr qilsak, uni orqasidan albatta Alloh yengillikni beradi azizlar. Faqatgina sabr qilsak. O'zi aslida sabr qachon haqiqiy sabr hisoblanadi bilasizmi? Haqiqiy sabr inda sadmatul ulada, o'sha musibat birinchi tushgan paytdagi sabr. Odatda har qanaqa musibat bo'lsin, yaqinidan ayrilish bo'lsin, sog'ligidan ayrilish bo'lsin, iqtisod molidan ayrilish bo'lsin, nima bo'lsa ham ozgina fursat o'tgandan keyin inson tabiatan shunga ko'nikadi. Rozi bo'ladi. Ha, bo'pti-da deydi. U sabr qilish emas, u ko'nikish. Haqiqiy sabr sinovidan o'tish o'sha boshiga tushishiga inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Hammamiz Allohnikimiz, hammamiz Allohga boramiz deb sabr qilsa, bu haqiqiy sabr. Ana o'shanaqa sabr qilgan odamga albatta orqasidan yengillik va'da qilindi. Shuning uchun buni yodimizda tutishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalomga eng katta bir madad berildi, eng katta bir rohat berildiki, Me'roj voqeasi. O'sha sabrlarni orqasidan.